Uyghur Milli Rohining Asasliri. Aptori Yüsüpjan Yasin. Milli ruh yoki uning amaliy hayotdagi ifodasi bo'lgan millatparvarlik yoki millatchilik bir kishining o'z millatiga, shu millatning tarixini ham tarixda yaratgan moddiy, ma'naviy jihatdagi qimmat o'lchamlarni himoya qilgan holda hurmat, ishonch, sadoqat, mas'uliyat, nazorat va fidokorlik tuyg'usi bilan bog'lanishi, shuningdek millatni yuksaltirish ustida izlanish va kuch ko'rsatish ro'yidir. Mushu ma'nodan aytganda, milliy ruh bir xil ijtimoiy, siyosiy fikr iqimi yoki prinsipi sifatida millatning mavjud sharoitdagi real holatini nazarga ilib, milliy mavjudlik va milliy manfaatni hammadan ustun o'ringa qo'yish maqsadida bir nishon atrofiga uyushishni ko'rsatadi. Milliy ruh bir xil madaniyat, ong va iroda masalasi bo'lib, har qanday kishi faqat mush xil ruh bilan millatga bog'langandila, ondan millatning haqiqiy bir a'zosi hisoblanadi. Shuni eskartib o'tish kerakki, g'arbda faqat 19-asrga kelganda milliy ruh tushunchasi paydo bo'ldi. Bu tushuncha tarqoq holatdagi prensliklar, ya'ni xalqlarni birlikka keltirish va Osmanlı imperiyasini parchalash maqsadida Slaviyan, Yunan, German, Arman, Serb, Arnavut va Kurd millatchiligi sifatida o'ttirg'i chiqdi. Bu milliy ruh bir xil qisoschilik xarakteriga ega bo'lib, yot millatlarni va ularning madaniyatini chetga tepishni mazmun qilgan siyosiy va madaniyatdagi zo'ravonlik harakatini targ'ib qiladi. Aksicha, turkiy millatlarda ko'rilgan milliy ruh va uning mohiyati bo'lsa, buningdan farqli bo'lib, uningda insonning g'ururi va qadr-qimmatini qo'g'dashni markaz qilgan holda insonchilik, ya'ni insonparvarlik ustiga qurilgan yuksalish maqsad qilingan edi. Turkiy millatlarda, jumladan Uyg'urlarda Islomiyatdan burun va Islomiyatning dastlabki mezgillarida milliy ruh kuchli turda gavdalanib, millat a'zolarining o'rtaq shuariga va harakat o'lchamiga aylangan. Bu xil madaniy holat Uyg'ur madaniyatiga mansub har qanday bir moddiy va ma'naviy belgilarda to'liq aks etgan. Bo'libmi Botir Tanriqut, Chechi, Atilla, Turkshot, Tun yo'quq, Belga qag'an, Baku va Olib Arslanning mashhur nutqlari milliy ruhning yuksak ulgusini gavdalantirishdek xarakteri bilan turkiy millatlarning siyosiy hayotini kuchli asoslar bilan ta'minlagan. Shuningdek, Tangrini milliy sifat bilan xarakterlantirib, Turk Tanrisi deb atash orqali milliy tangri tushunchisini yaratgan ko'k turklar bo'lsa, o'zining siyosiy, harbiy va madaniyat jihatdagi bir qator utuqlari bilan milliy ruhdan tarix yaratishning umumiy holatini namoyon qilib, insoniyatning siyosiy ideologiyasiga yangi ruh va yangi mazmun qo'shgan. Yat millat aptorlarımı
Türkiy millatlarning alaydiligini milliy ruhga bağlab tushundirgan. Arablardan Jahizi, Mahsudi, Mubarakshah Gori, Qutayba ibn Muslim, Farslardan Shamzi Qashani, Hamdullah Kazvini va Xatifi qatorliq olimlar va qo'mondonlar Türk millatlardagi milliy ruhning har qanday bir millat turkumiga selishtirganda to'limi ustun o'rinda turadiganligini qayd qilib o'tgan. Zaman jihatdanmi har qanday bir millatning tarixiga selishtirganda eng qadimiylikka ega bu milliy ruh tariximizda kok baridan iborat simvollik obraz orqali bir xil madaniyat tipini shakllantirib millatning mavjudlik va taraqqiyotiga, shundaqla umid, g'urur va sharaf bilan yashashiga asos va ko'rsatma bo'lib keldi. Kakbari obrazida simvollik shaklda aks etgan milliy ruh oldi bilan Türkiy millatlarning uyushish, birlik engining kuchlikligida ko'rilgan. Bu xil ruh Hun, Türk, Uyghur, Oğuz degan millat nomlaridami ifodalangan. Bu nomlarda umuman uyushish, birlik va uningdan hosil bo'lgan kuch-quvvat va siyosiy iqtidor ma'nosi aks etgan. Oğuz nomi dostonidagi Oğuz xonning dadisi va tog'illarga qarshi urush qilganda uning atrofiga o'z ixtiyori bilan to'planganlar Uyg'ur degan nomning berilganligi to'g'risidagi ma'lumotlar bizga Uyg'urlardagi milliy ruhning manbasining bir shaxsning yoki bir asarning va yoki ma'lum bir siyosiy guruhning maqsadlik targ'iboti natijasida paydo bo'lgan sun'iy oldiki milliy ruh bo'lmasdan, balki irqiy omildan manbalangan va milliy xarakterga aylangan bir xil psixikalik belgi ekanligini tushuntirib berdi. Ma'lumki, jug'rafiyalik muhitmi irqiy tip va psixologiyalik alaydilikka yondashgan muhim omilning biri sifatida bir millatning ruhiy dunyosi, axloq qiyofatlari, qonun tuzumining mohiyati va siyosiy tuzilmasining shakli qatorliq taraflarning shakllanishiga belgilik ta'sir ko'rsatdi. Buningga misol qilib bu yerda faqat Türkiy millatlarini tilga elish kifoya qiladi. Türkiy millatlarning jumladan Uyg'urlarning ona yurti bo'lgan O'rta Osiyoda tog'liq, egizlik, qaqas dala va cho'llikning egilagan nisbati cho'ng bo'lib, aksicha hayotlik uchun zarur bo'lgan suvliq, yayloq va bo'stonliq joylarning ko'lami to'limi kichik va tarqoq bo'lgan. O'rta Osiyoda qaralsiz holda ko'rilib turadigan klimat o'zgarishlari, qurg'oqchilik va boshqa tabiiy ofatlarning odam va chorva molning hayotiga ko'rsatadigan ta'siri, hayotliq makonlarga bo'lgan vayronchiligi intayin ig'ir bo'ladi. Tarqoq holatda va o'zgarishchan muhitda yashayotgan insonlarning o'z mavjudligini qo'g'dishi va sirtning tahdidiga taqobil tura olishi faqat yuksak darajadagi uyushish kuchi bo'lgandila ondan amalga oshadi. Tarqoq holatda yashash, unumsiz tabiiy sharoitdan faqat kollektiv kuchiga tayongandila yashash fursatiga erishish, shundaqla tabiiy ofat va boshqa krizislar tufaylidan yangi hayotlik makonlarini izlab, egiz va xatarlik tog'lardan,
cheksiz dala dashtlardan kesib o'tishga to'g'ri keladigan mushaqqatli turmush jarayoni turkiy millatlarga uyushishning muhimligini texmi his qildirgan. Demak, millatning vujudidagi uyushish, birlik ro'yi jug'rafiyalik sharoitning zaruriyati bilan texmi kuchaygan. Jungo manbalaridan Shimoliy sulolalar tarixida Uyg'urlardagi uyushish, birlik ro'yi to'g'risida so'z ichilib, ular kuchlik milliy ongga ega. Gerçi ularning o'ltiraqlashgan o'rinlari keyincha intayin tarqoq bo'lib, ularga qarashliq urug' qabilalar qanchalik yiroqlikda ayrilib turishidan qat'iy nazar, hammasi o'zlarini Chili, ya'ni Uyg'ur deb atagan. Qiyinchilik va yot millatlarga qarshi kurashda ular bir niyat, bir maqsadda o'zaro yor yo'lak bo'lib, ittifoqlashib qiyinchilikqa taqobil turadi deb yozilgan. Shimoliy sulolalar tarixida yana Telilarning urug' qabilalari eng ko'p bo'lib, G'arbi dengiz, ya'ni Kaspiy dengizining sharqidan tortib tog' jilg'inlarini bo'ylab joylashgan. Gerçi ularning urug' qabilalari o'xshamasimi, hammasi Teli deb ataladi deb ma'lumot berilgan. Bu yerda tilga ilingan va Uyg'urlarni o'z ichiga olgan Teli degan nom dal Türk degan nomning xanzucha atilishi edi. Yuqorqi ma'lumotlardami o'ttirg'i qo'yilganidek, Uyg'urlarda shundaqla Turkiy millatlarida uyushish, birlik ro'yi yolg'iz birli millat kishilari uchun zarur milliy alaydilik bo'lish bilan cheklanib qolmay, balki yana bir manbadan kelib chiqqan til va madaniyat o'rtaqligiga ega millatlar guruhining cho'ng birligiga qarab taraqqiy qilgan va turkdan iborat cho'ng bir millat qarshini yaratgan. Shunga Orxun abidillari Türk tillar divanida shuningdek Arab, Paris va Yevropa aptorlarining asarlarida bular qancha ko'p tarmoqqa bo'linib, qanchalik keng territoriyaga yeyilgan bo'lishiga qaramay, birdek holda Türk deb xitob qilingan. Bu cho'ng millat qarshi to'g'risida Alisher Navoiy mundaq yozgan. Gar bir qavm, gar 100 yoki 1000dir, muayyan turk millati xud meningdir. Navoiydan keyinmi toki 20-asrning boshlariga qadar Uyg'ur klassiklari Uyg'ur degan nomdan bakrak turk iborasini ishiltish orqali o'zlarining turkiy millatlar o'rtaq gavdasiga bo'lgan bog'lanishi va himoyasini ifodalab keldi. Nikita Bichorin bu vaqtda mundaq deydi. Kaspiy dengizidan tortib ko'k nurga qadar bo'lgan joylarda o'ltiroq va ko'chman bir millat yashaydi. Bu millat turkcha so'zlashidi va Muhammadning qonuniga, ya'ni islom dinini demakchi ishonadi. Bu insonlar o'zlarini turk deb xarakterlantirdi va yashagan mamlakatini Turkiston deb ataydi. Milliy ruh tariximizda millatga bo'lgan hurmat kuchayib, ulug' millat qarshi gavdalangan. Mahmud Qashqari Turk nomi ostidagi millat turkumining Tangri tarafidan ulug'langanligini, ularning boshqa millat guruhidan ustun turdiganligini, Tangrining
o'zi g'azablangan millatni turklarning qo'li bilan jazolaydiganligini, turk degan nomningmi Tangri tarafidan qo'yilganligini, hatto har qanday bir kishining turk deb atalsa, uning ulug'likqa erishadiganligini bayon qilish orqali millatni ulug'lash engining yuksakligini ifodalagan. Millatni ulug'lash engi yana millatni atashda davlat, poytaxt, o'rda nomlarida va o'zlari yashayotgan zaminning jo'grafiyalik atalg'unlaridami ko'rilgan. Türkiye millatlaridagi uyushush, birlik ro'yi ularda belgilik bir siyosiy kuchning yetakchiligida tashkillik va tartiblik yashash qarshini yaratgan. Shu sabablik ularning qurgan davlatlari qandaqdir bir guruhning qurol kuchiga tayanib tiklagan diktatorsi bo'lmasdan, balki o'z ixtiyori bilan uyushib, hukmdor bilan birlashgan va uni qabul qilgan, keng xalqning g'ayrati va to'hpisi bilan shakllangan siyosiy tashkil edi. Vasiqalardimi davlatni qurganlarning xalq ekanligi tilga ilindi. Bu ruh Türkiye millatlarning siyosiy huquq tarixida millatning butkul a'zolarini, shundaqla bir sistemaga mansub va o'rtaq madaniyat asosiga ega millat turkumlarini bir bayroq ostiga to'plab, ularni qudratlik bir davlatning himoyasi bilan o'rtaq gullanish fursatiga erishtirishni maqsad qilgan hokimiyat qarshining tiklanishiga manba bo'lgan. Bu tushunchaning tunji belgisini Batur Tangriqut, barcha o'qiya atgan xalqlar bir oila bo'lib uyushdi deb tasvirlagan. Türkiye millatlar millatchiligining ana kitobi deb ta'riflanadigan Orxun abidillarda ko'k turk qog'onlarining sharqda Qidirxon tog'laridan g'arbda tömür qovuqqichi bo'lgan joylarda yashaydigan Türkiye millatlarni ko'k turk hokimiyati ostiga markazlashtirish uchun kurash qilganligi takror tilga ilinadi. Uyg'urlarning uyushish va uyushtirish kuchi texmi kuchli bo'ldi. Uyg'urlar ig'ir siyosiy va boshqa hodislar tufaylidan qattiq vayron bo'lgan chog'lardimi, assimilyatsiya va yo'qolishga qarab yuzlanmay, balki qaytadan bosh ko'tarib, yangi hokimiyatlarni barpo qilishga tirishganligi ularning uyushish, birlik ro'yi bilan munosabatlik edi. Hozirmi Uyg'urlarning turmush usulida uyushish, birlik, o'mlik hammadan bakrak ta'kidlanadi va inoq bo'lsa al, hamma bo'lar tal deb tamsil qilinadi. Shu sabablik milodiya 8-asrdan 13-asrgacha bo'lgan mezgilda O'rta Osiyodagi barliq turkiy qabilalar va Iron nasllik ba'zi xalqlar Uyg'urlar atrofiga uyushib, Uyg'ur nomida ataladigan holat shakllangan edi. Buningga munosib holda milodi 13-asrda O'rta Osiyo boshqa millat aptorlar tarafidan Uyg'ur yeri deb atalgan edi. Shunda qilib Uyg'ur degan nom garchi turk degan nom bilan tangdosh o'ringa o'tgan va uningdan bakrak ta'sirga ega bo'lgan bo'lsa-mu, mashhur buddizm tarjimoni Sinqu Sali Tutung o'z tilini turk tili yoki turk Uyg'ur tili deb atag'aniga o'xshash. Uyg'urlar yanala o'zini avval turk, ondan Uyg'ur deb atashni
himoya qildi. Türkiye milletlerinin qadimda siyasi ve harbiy jihatda üstünlük qazanışının mənbəsinin ularning uyuşuş, birlik ro'yida ekanligini yot millatlarmi mutlaq tushungan. Shu sabablik yot millatlar Türkiye millatlarning kuchi va ta'sirini cheklash uchun hammadan avval siyosiy yoki harbiy vositadan bakrak təşviqat və başqa çarelər arqılıq ularning uyuşuş birligini parçalashni eng asosiy vosita qilib tanlagan və shu arqılıq ko'zlagan maqsadiga yetgan. Natijada Hollar davridan boshlab bu millatlarning hayotidagi eng ig'ir tarixiy qismatlar uyushush, birlik parchalanganda yüz berib keldi. Hollarning mashhur daisi Attilla bir millatning mavjudligi, taraqqiyoti va shon sharaf uchun uyushush, birlikning eng muhim omil ekanligini ko'rsatib, mundaq nutq so'zlagan. Bir hon hammadan avval sadoqatman bo'lish kerak. Qabila, avlod va tuqqandarchilikni deb ayrimchilik qilgan, qabilalarga ziyonliq harakatlarga qatnashgan va bu harakatlarni tashviq qilgan hon osiydir. Bundaq biri qo'mondan bo'lgan taqdirdimi, uni ko'zdan yo'qotish kerak. Bizning yosh bir millat bo'lishimizga, bir muncha qabilalardan tashkil topqinimizga qaramay, bizni bir-birimizga bog'lab turgan bir muncha an'analar bor. Bu bog'lanishni uzmasligimiz kerak. Bo'zqir hayotimizda va an'anamizda millatimizning ma'naviy kuchi va nizomi bugunga qadar sal qaraldi. Millatimizning birlashgan mazgillari bo'ldi. Lekin millatning mustaqilligi yot ellar tarafidan setib olingan chog'larda bu birlik bir chetga qayirib qo'yildi. Avvallarimizda on bo'lishning qandaq ma'noda ekanligini obdan biladiganlar yo'q. Bo'ysundirg'ili bo'ladigan millatlar bilan ittifoq tuzib, millatimiz on ro'yini unutdi. Oldimizdagi sinoqlarda utuq qozonishni orzu qilsak, on nizomini, on axloqini va on tushanchisini bilishimiz kerak. On millati yolg'iz bizdan bo'lgan kishilardanla tashkil topmaydi. Onlar dunyoga hukmron bo'lish yo'lida bizga qaytilishni xohlaydiganlarning millatidir. On bo'lishni xohlaydigan har kishini millatimizga qabul qilishimiz kerak. Kuchaymoqchi bo'lsak, burundan davomlashtirib kelayotgan mustaqil millat tadbirlarda muhim o'zgarish yasashimiz kerak. Millatimizning birlashishini to'sadigan har qandaq bir qavmga, qo'mondonga yoki o'nga tushancha bermayman. Ondaqlarga eng ig'ir jazo beriladi. Hiylagar yoki shayton bir o'nning bizga keltiradigan yomonliklarini sanab tugatgili bo'lmaydi. Buning uchun har kim ko'nglida sadoqat qasimini ichib, keyin shikoyat qiladigan o'nga diqqat qilsin. Qo'mondan bo'lgan holatdami bu tegi pas xoinni yo'qotish uchun har qanday tirishchanlikni ko'rsatsin. O'z millatimizdagi birotisni tonib olsin. Elinglarning, millatinglarning va qo'mondoninglarning prinsipi bilan birdek bo'linglar. Butkul hollarning harakat va
tədbirlərdə birlik royi ən mühim prinsipdir. Birli parçalansaq, yat dövlətlərə əsirgə düşümüz. Bütün hollar və bizə qatılğanlar ənənəmizni öyrəniş kerak. Əgər on bolmaydikan, undaqlarni jasus deb bilib diqqət qilinsın. Bir əjdadqa və bir irqqa tayanğan millət zəifdir. Məqsədimizə qatılmaqçı bolğan barlıq yatlarga quchoq ichish. Ularga tilimiz və örf-odatlarimizni o'rgatish majburiyatimiz bor. Mavjud farqlarimiz o'rtaq tirishish va o'rtaq nishonning boshqurishida bo'lish kerak. Asiya va Yevropadagi ajdodlardan bizga qolgan madaniy, axloqiy va ijtimoiy o'lchamlar har kishi tarafidan tonilishi, qabul qilinishi va hurmat qilinishi kerak. Turli qavmlardan tashkil topgan kuchli xalqimizni bir hon millati sifatida bir yerga jam qilgan an'anamizni ularga o'rgatish va tatbiqlash siz qo'mondonlarimning mas'uliyatidir. Bo'lmasa xalqimiz salohiyatini yo'qtidi. O'g'iznamada O'g'izxonning o'g'illariga o'q bilan yaning bir kishini misol keltirish orqali millatning yetakchilarining uyushish, birlik ro'yini qo'g'dashdagi rolini obrazliq shaklda ko'rsatganligi tilga ilinadi. Orxon abidalarda uyushish birlikning parchalanishi, millatga va davlatga xoinlik qilish deb xarakterlantiriladi. Türkiye millatlardaki üstün milli ruhning siyosiy huquq sohasidagi ifodasi taraqqiy qilib, ularda kun chiqqan yerdan kun patgan yergacha bo'lgan joylardagi millatlarni qonun bo'yicha idora qilishni maqsad qilgan dunyoviy hokimiyat tushanchisini yaratdi. Tarixiy hamidiyadagi Yafas, dunyoning sharqiy va shimoliy taraflaridagi Idil, ya'ni Volga, Ertish daryo vodilarigacha bo'lgan joylarda yashaydi. Yaxshi qoida yo'sinlarni o'rnatdi. Xudovandi Kerim uningga 11 farzand berdi. Ular Chin, Saqlab, Gumadi, Turk, Xalaj, Xazir, Ros, Satsan, G'arba, Ruch, Munshach deb ataldi. Yafasning avlodiga Turk degan o'g'il boshliq bo'ldi. U nihoyat g'ayratlik, mardona, hunarvan, aqlli bola edi. Onunğa nihoyat adil va sehi podshohlik baxshanda qilingan bo'lib, u haqda Allohning bandalarini o'z himoyasiga ilib, ularni qattiq tarbiya ostiga oldi ham nihoyat yaxshi farzandlarni ko'rdi. degan bayonlar dal tariximizdagi dunyoviy hokimiyat tushunchasining manqiba shaklidagi ifodasi hisoblanadi. Mahmud Qashqari turklarning siyosiy iqtidoridan so'z ochganda, ularning dunyoga hukmdor bo'lish uchun yaratilganligini tilga olgan. Yüsüpjan Sajib bu iqtidorni turklar orasida Afrasiyab davridan beri davomlashib kelayotgan milliy qudrat sifatida tasvirlagan. Amaliyotdami O'rta Osiyoda Aporida bo'lgan va Afg'on turki millatlar
türlük davrlarda bu tuproqdan halqib chiqib, Asiya, Yevropa va Afrikadan iborat 3 qit'aga kengayib, mushu 3 qit'ada yaşagan millatlarning hayotiga kuchlik ta'sir ko'rsatgan cho'ng bir irqning madaniyat sistemasining vakillariga aylangan. Shubhisizki bu holatni hargizmi ulardagi milliy ruhning turtkisidan ayirib qarag'ili bo'lmaydi. Bu jarayonda ular 120 ga yaqin siyosiy tashkil, ya'ni hokimiyat, davlat, imperiya qurib, coğrafiyalik daira va siyosiy ta'siri jihatdan tarixdagi har qanday bir millat turkumini halqib ketdi. Oğuz namida "Men Uyg'urlarning xaqoniman, men butun jahonning xaqoni bo'lishim kerak, men sizlarning menga bo'ysunishinglarni so'rayman" deyiladi. Ma'lumki, daston vaqaligi bir millatning sab hayoti kuchini va milliy ro'yining butkul taraflarini to'liq ifodalab berdi. Dastonda milliy ruhning belgisi sifatida gavdalangan yuksak dalolatchilik engi tarixshunoslar tarafidan Turkiy millatlari g'ururining ilohiy yuksakligi deb ta'riflanadigan Orxun obidalarda ustimizdagi ko'k osmon bilan ostimizdagi qo'ng'ir yer yoritilganda ikkisining orasida inson bolasi yoritilibdi. İnsan balası ustida ata-bovam bumin qag'an bilan istamay qag'anlar o'ltiribdi degan bayonlar orqali iftixorlik bilan tilga ilingan ustunlik tuyg'usi, ko'k turk qag'anlarining yer yuzidagi insonlarni idora qilish iqtidori va salohiyatini to'liq hozirlagan ideal hükümdarlardan ekanligi to'g'risidagi tushuncha bilan birikkan holda o'ttirg'a qo'yilgan. Shuning bilan birga bu abidalarda milliy tarix yezish, millatga xitob qilish va millat bilan dardlashish usuli bilan milliy ruhning mohiyatli xususiyatlari ko'rsatilgan. Azərbaycan alimi, tilshunos A. Jafar o'g'li Qarxonlar davridagi olimlar haqida to'xtalib, bular O'rta Osiyoning turlik madaniyat markazlarida hammadan ko'proq millatchilik xohishidagi falsafa va filologiyaga o'xshash fanlar bilanmi mashg'ul bo'lgan edi deb to'g'ri ko'rsatgan edik. Mahmud Qashqari bilan Yusupxon Hojibning asarlarini shu davrning tarixi va madaniyatdagi yuzlanish nuqtasidan kuzatganda kuchlik milliy ruhning mahsuli, shundaqla milliy ruhning ikki xil shaklda ifodalanishi bo'lib hisoblanadi. Qarxonlarning taqdiri kirzis va sirtqi madaniyatning xiris qilishiga va istilo qilishiga duch kelgan mezgilda o'ttirg'a chiqqan bu ikki asarda ikki olim siyosiy va tilshunoslik nuqtasidan milliy madaniyatga kuchli turda bog'lanish yo'li bilan turk ustunligini tiklashga tirishgan. Ular dunyoni idora qilish huquqining Tangri tarafidan faqat Turkiy millatlarga berilgan salohiyat va huquq ekanligini ko'rsatish orqali turk rohining, turk milliy madaniyatining qudratini qo'g'digan va uni kuchli turda targ'ib qilgan. Bu yerda shunimi tilga ilish zarurki,
keyingi chaqlarda yaşagan Alisher Navoiyning qimmati va shuhratimi uni adabiy kamolatidan bakrak turkiy tilga sodiq bo'lib, uning hukmronligini tiklash uchun tirishqanligida ko'riladi. Arab Aptori İbn Hasulmu Türklərning eng cho'ng xarakteri bir millatga hukmronlik qilish jihatdagi istidatlarıdır. Ular tug'ilishdanla hukmdor va qo'mondon sifatida buyruq berish va millatlarni idora qilish uchun yaratilgan deb ko'rsatish orqali Turkiy millatlardagi milliy ruhning siyosiy huquq sohasidagi eng yuqori ifodasini xarakterlantirgan. Yuqorida aytib o'tganimizdek, Uyg'ur qatorliq turkiy millatlarda dunyoviy hokimiyat tushunchasi taraqqiy qilgan bo'lg'achqa, ular uchun jo'grafiyalik to'solg'i degan uqum mavjud emas edi. Agar ular yashayotgan O'rta Osiyoda klimat o'zgarib, hayotlik manbasi uzilsa, nupus ko'payib, hayotlik makoni tor kelsa, turlik ofat va krizislar tufaylidan hokimiyat beshidan yiroqlashsa, ular darhol sirtqi dunyoga qarab yuzlanadi va qisqa vaqt ichida Jungo, Hindiston, İran, Arab dunyosi va Yevropada paydo bo'ladi. Ularning ko'chishlari hammadan bakrak, hurlik va ustunlik to'yg'isi bilan berikkan bo'lg'achqa, yetib borgan yangi zamonlarda hargizmo beqinda qaram holatda yashash bilan emas, balki shu o'rindagi yerlik xalqlarni yangidan tashkillab, iqtisod va madaniy hayotda gullanish vaziyat yaratishdak yetakchilik o'rni bilan o'ttirg'i chiqadi. Turkiy millatlardagi bu xususiyat yaqinqi davrda inglizlarda ko'rildi. Shuning bilan Rim va Turk imperiyalaridan keyin dunyo tarixidagi 3-chi cho'ng imperiya, Buyuk Britaniya imperiyasi maydonga keldi. Buningdan ma'lumki, Turkiy millatlarining milliy g'ururi favqulodda yuksak edi. Ularning dunyoni idora qilish uchun yaratilganlik to'g'risidagi tushunchasi nihoyatda samimiy edi. Turkiy millatlarning dunyoviy hokimiyat tushunchisinin mahiyati haqida yana shu narsani qo'shimcha qilib qo'yish kerakki, shoxdan uzib yegan bir sap uzumning haqqini tol, ya'ni takning ostiga tashlab qo'ydigan sazgur va haqqoniyatchi turkiy millatlar tarixda zodila mustamlikachi, istilochi bo'lmagan. Ular o'zi ishg'ol qilgan mamlakatlarga adolat va ijtimoiy tartib o'rnatib, vijdoniga, imoniga, ijtimoiy iqtisodiy an'analarga hurmat ko'rsatish orqali ulgulik, adolatlik va insonchilik, ya'ni insonparvarlik tushunchisini tarixga hadiya qilgan. Davomi bor.